Doniyor aka, bormisiz? Nimaga klubga kelmay qo'ydingiz? Bugun boring, bugun zo'r o'tirish bo'ladi. Iltimos, yaxshi qiz. Mani bezovta qilmang. Man bu yo'ldan qaytganman. Ya, Doniyor aka, qayerda edingiz? Men sizni kecha rosa kutgandim qalyanda. Bugun boring, bugun o'rtoqlarim ham keladi. Iltimos, yaxshi qiz. Mani bezovta qilmanglar. Man bu yo'ldan qaytganman, iltimos. Doniyor aka, kecha telefon qilsam nimaga ko'tarmaysiz? Qizlar bilan dachaga boruvdik. Bugun ham dacha meni hisobimdan. Boramizmi? Qizlar aytib qo'yganman. Boraylik. Iltimos, qo'lingizni oling. Man bu yo'ldan qaytganman. Boshqa bezovta qilmang, iltimos. Tushunmadim. Doniyor aka o'zgarib ketibdimi? Oldin bunaqa emasdi. Shunga hayronman. Qizlar. Sizlar bilan ro'zadan keyin gaplashamiz. Жульбаны, жульбаны, жулики родные. А раскинул на, сука, по края родные.